Ana endi dehqonlar uchun Nexia 2 so'raganlar juda ko'p bo'ldi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi Pollux eshiklari prostoy. Do'stlar, motorlarda rasxoti yo'q deb aytishyapti. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin 2015. Faqat oldi kapotida kraskasi bor ekan. I usulitlarini ko'rsatib o'tib ketamiz mana. Filtrlari, cho'plarini ko'rishingiz mumkin. Hop, Vinco akkumulyator, balonlar 4 ta yangi, mana tishlarini ko'rishingiz mumkin. Donus Nexia 2 temir metan balon. Kalpak, kalpak hamma narsa bor mana. Temir metan balon. Bundan xavotir bo'lmaysizlar. Mashinamiz salonlarini ko'rsatamiz. Orqa oynalar tonirovka, nech kirib yurgan? 350. 350 ming mashinamiz yurgan. Mana salonimiz. Aytganimizdek eshiklar prostoy, chixol bor, bar bor, rezinlar taylangan, poligi yo'q. 350 ming kilometr mashin yurgan. Aka narx qancha aytyapsiz? 75. 75 million kami bor. Kami bor. Savdo bo'ldimi? 66 bo'ldi. 66 millionga berilmayapti. Sherabotni mashina. Sherabot tamirda Ergash boyda oshnosi. Ergash boyda oshnosi. 94lik 461 30.07 bo'ldi. Mana shu raqamlarga aloqa chiqasizlar. Sherabotni Nexia 2 avtomashinasi. Davom etamiz. Nexia 3 so'raganlar uchun ko'rsatib o'tib ketamiz do'stlar. 2019-yilda ishlab chiqarilgan bitta va mana bunisi. Bu ham 2019. 87 ming yurgan. Kuzovlar toza, kraskalar toza deb aytyapti. Balonlar holatini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana balonlarimiz o'rtacha holatda. Balonlar. Nexia 3 juda ko'p so'ragan. Oynalar tonirovka qilinmagan. Mana orqa tomonlari Nexia 3 mashinamizda. Akam, metan bormi? Nechtalik? 4-chi pakalikdan nechtalik? 80 talik metanlar bor mana bu mashinamiz. Oynalar knopkada, chixollari yo'q. Mana chixollar yo'q. Magnitofon bor, 87459 km yurgan. Halol yurgan ekan. Ko'p bunday ashal dashal yo'q. Mexanika Nexia 3. Qancha baho qo'yapsiz aka? 125 million kami bor. Hozir telefon nomer ikkinchisini abzor qilamiz, telefon nomer qoldiramiz. Mana bu ikkinchisi, bu ham 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Mana mashinamiz benzin va metanda. Telefon nomerlar qoldiriladi saka diskada. Bu ham 4-chi pakalikda metani bor. Bu mashinamiz qancha yurgan aka? Qancha yurgan bu? 112 ming bunisi yurgan ekan. Xo'sh. Mana salon holatini ko'rishingiz mumkin. Buni poli qilingan, rezinlari bor, chixollari yo'q. Orqa tomonlari magnitofon bor. 122 ming halol yurgan bu ham. Bu ham mexanika 4 ta oyna knopkada. Bu ham 125 millionmi? Ikkalasi ham 125 milliondan baho qo'yilyapti. Telefon nomerlar 99lik kodi bilan 733 31 11. Ikkinchi telefon raqamimiz 91lik kodi bilan 968 18 18. Mana shu telefon raqamlarga aloqa chiqishingiz mumkin. Termizni mashinalari ham? Termiz shahrida mashinalari. Kimga agar Nexia 3 kerak bo'lsa, ikkilamchi naqd, faqat variantga yo'q. Gaplashaylik. Qop-qora Nexia 2 minaman deganlar uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. 2009 mi nechi? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Qancha yurgan? 317 ming probek do'stlar. Kraskalari faqat mana shu krilloda bor, hozirroq. Bu ham anda chirgan joylari qilinganmi? Mana shu yerlarda hozirroq kraskasi bor, qolgan joylar kuzovlari toza deb aytishyapti. Balonlar holati o'rta, mana balonlarimiz. Hozir salonlarni ko'rsatamiz. Donus, metani bormi aka? Metani bor, konditsionerchi? Konditsioneri yo'q. Mashinamiz salon holatini bitta ko'rsatib o'tib ketay, undan keyin narxlari aytamiz.
Polik yok, rezinleri bor. Mangitafon. Ana. Yürgeni. Aytdik probegini, çıxolları. Qayerda maşını? Jarqo'rg'onda Nexia 2 avtomashinasi. Aka qancha baho qo'yapsiz mashinaga? 68 million. Savdo bo'lmadimi? Yo'q. To'lovlar qanday? Variantga bormi? Variantga yo'q. Variantga yo'q, faqat naqdga. Ular ikkilamchi ham bo'lmaydi. Faqat naqdga, iloji bo'lsa do'stlar. Telefon nomer? 91 lik. Xo'p. 517. Aha. 02 04. 04. Jarqo'rg'on tumanida Nexia 2 avtomashinasi. Kim agar qiziqsa, mana shu raqamlarga aloqa chiqaverasizlar. Nexia 3 so'raganlar uchun navbatdagi Nexia 3 avtomashinamiz 17 ga 18 mashinamiz. Kuzovlar kraska tozami? Kraska toza. Saka diskada nechilik balon? Balon nechilik? Topper. Orqa oynalar. Tonirovka. Mana mashinamiz. Akamiz Cross motor bo'ladimi? Kronk ko'radimi? Yo bo'lmasa telefon keladimi deyapti. Agar narxlari ma'qul kelsa, obunachilarimiz telefon qilishadi. Agar narxlari qimmat bo'lsa, men telefon qilib so'rab olish shart emas. Qancha yurgan mashina? 122 ming yurgan. Rasvoti yo'q. Ochiqam, men bitta salonni ko'rsatib o'tib ketayin. 17-18 127 ming yurgan mashinamiz. Mana salonimizni ko'rishingiz mumkin. Polni qaymoq rangda qilib bezab chiqishibdi buni. Chixol, salon hammasi bir-biriga mos qilib avtomat korobka, magnitofon. Mana mashinamiz Mercedes rollardan qo'ygan. Xullas, mazaxim minadigan mashina. Qancha baho qo'yapsiz? 130 million. Kami bor. Telefon nomer? 93 078 83 82. Mana shu raqamlarga aloqa chiqishingiz mumkin. Termizda mashinami? Yo, Sherobod. Sherobodda Nexia 3 avtomashinasi dedim. Variantga yo'q. Faqat naqdga ikkilamchiga. Bo'ldi. Nexia 1 avtomashinasini arzonroq variantlardan so'raganlar uchun ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Qimmat, arzon, o'rtacha hammasini sizlarga obzor qilamiz. Qaysi ma'qul kelsa, gaplashib olaverasizlar. Har bir ko'rsatilayotgan mashinalarda o'zini oladigan xaridori bor. Shuning uchun ma'qul kelsa ko'rasiz, ma'qul kelmasa o'tkazib yuboraversangiz bo'ladi. 2005-yilda ishlab chiqarilgan 7 kurup yurgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana kraskalari, mana shunday ko'chgan joylari juda ko'p. Balonları, Sunglown'ı 4'te yangi balon koyulgan. 100 talik metan balonu boreken, orkaları tanirovka bögen. Ana. Metan balonları. Kayırdı mı hoşuna ki? Termiz çağırdı mı? Kreskaları. Polikları bor, rezinler telengen. Mana salonimiz holati. Magnitofon bor, aytganlardek bir 7 kurib yurgan. Aka qancha aytyapsiz mashinada? 55 deyapsiz. 55 million savdo bo'ldimi? Kam bora? Savdo bo'lgani yo'q, 55 million baho qo'yilyapti. Telefon nomer? 93lik 797 082 0282. Mana shu raqamlarga aloqa chiqasizlar. Telefon nomer akalarimizga. Nexia 2 so'raganlar uchun navbatdagi mokrasov rangdagi Nexia 2 avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Do'stlar, qancha yurgan dedik? 180 ming yurgan. Kraskalari qanday? Top toza kraska. Saka diskada 4'te yangi yumuşak balonlardan koyulgan mashinamiz. Motorlarda, hadoylarda rasxot yo'q deb aytishyapti. Mana ustunlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana. Yangi akkumulyator vinkolar qo'yilgan. Hozirda juda vinkolar qulay bo'lyapti shekilli. Orqa oynalar tonirovka. Mana mashinamiz orqa tomonlardan ham ko'rishingiz mumkin. Xo'p, salonimiz
Polik bor, rezinler bor, çihol koyulgan, kardinal çihollardan. Mana çihollarımız orka. Mangitafon özünikke 180 bin yürgen deyip aittik maşında. Kaçı bakı yapıyoruz kuda olasa? 100 milyon kamı bor. Savda böldü mü? Kaçı böldü? 90 milyon gibi vermedik. 90 milyondan ötüp sonra çağır. Telefon numar? 94'lik 265 85 55. Assalamu alaikum. Mana shu raqamlarga telefon qilsangiz bo'ladi. Qayerda mashina? Sherobod tumanida Nexia 2 avtomashinasi. Nexia 1 avtomashinasi arzonroq variantlardan yana so'raganlar uchun 97-yilda ishlab chiqarilgan, endi kraskalari bor bu mashinamizda. 4 ta qimmat balondan qo'yishdi arzon Nexia'ga. Motorlar qilingan 100% moy yemaydi deb aytishyapti. Agar moy yesa, pul 110 barobar qaytarib beriladi. Hop, mana. Sotilarni ham ko'rsatib ketamiz. Motorlari moy yemaydi deb aytishyapti. 5 ga uring. Razı olsun. Doğru, siz son. Son Nexia. Kaç yürgen maşın? Bu da bak özüden. Kaç yürgen? Maşın da 246 bin. 246 bin maşınımız yürgen. 45 milyon ayet yaptı. Sağda kaç olur? Sağda 38-39 ve Türk'te. Vermeye, 40'tan balanda kıtarı. Varyan ne? Yetmeganı kıtarımız. Yetmeganı gelip karayım. Telefon numar? 91'lik. Hop. 578 01 25 01 25 kaç yürgen? 246.000 246.000 maşınımız yürgen. 40 milyonlardan sal yine ötüp maşın satılarken 45 milyon bakkol yaptı, 38 milyonga verilmadı. Böldü 4 ta balon akümülatör yani koyulgen. O da salon olatını görsatıp ötüp etmemiz. Hayır, salon olamız. Ana Nexia 2 apsikalardan koyulgen iken eşiklerimiz yok. Ana 246.000 yürgeni. Mangitafonu bor, orkada kalonkaları bor, gümbürlaydı. Kulizge yaraşa, motion. Navbatdagi Nexia 2 avtomashinamiz dekonlardan. Şunday mı? 2012 yılda işlep çıkarılgan yürgeni. 138.000 kilometr motion yürgen. Dostlar, kuzuflar toza benzinde en kızığı. Eğer benzinde olsa demek motion köp haydalmagan. Ana donus motion. Qayerda mashina? O'zimizni muzrot qayerdan? Eskini obyektdan. Bo'ldi. Motorlar mana aytganimizdek dehqondan yuvib tarab kelinmagan. 12 yili sutilarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Urilgan, turilgan joylari yo'qmi? Kraskasi bormi? Kraska yo'q. 4 ta yangi balon qo'yilgan mashinamizga. Kondisioner bormi yo'qmi? Bir yon bir yon qilib ulatish kerak. Moshin olganingizga bir yil bo'ldi. Haydab yuribsiz. Mana orqa balonlari metan yo'q, benzinda moshin. Oching mayli. Mana metan yo'q, benzinda yangi zapaskalari bor. Mana zapaska, domkrat kluch, xullas hammasi bor. Pultdami? Pultda mashina emas. Bo'ldi. Mana poliklari bor. Mangitafon, chixollar qilingan. Class motion hop haydaydigan mashinamiz. Kimga agar o'tsa dehqonlarning Nexia 2 izlayotgan bo'lsa sizlarga ko'rsatib boryapmiz. Narxlar ma'qul kelsa gaplashish uchun nomer qoldiramiz hozir. Aka qancha baho qo'yapmiz? 80 million kami bor. Savdo-povdo bo'ldimi?
65 ga so'radi, bermadi. Tarixi qancha? 70 dan balandmi? 70 dan pasti yo'q. Bo'ldi do'stlar, 75 lar bo'lsa savdoyiz pishadi. 70 dan pastiga bitmas ekan. Naqd variant qaysi? Naqdga variant yo'q. Telefon nomer? 97lik 225 12.98. Mana shu raqamlarga telefon qilasiz. Eski Nabiyev, Muzrobot tumani eski Nabiyevda Nexia 2 avtomashinasi. Bu ham chista dehqonlardan. Shoshilamiz, sotilib ketmasdan. Agar narxlar ma'qul kelsa, bosingizlar. Navbatdagi dehqonlardan Nexia 2 avtomashinasini ko'rsatib o'tib ketamiz. 2014-yilda ishlab chiqilgan 87 ming yurgan. 180 ming mashinamiz yurgan do'stlar. Mana detallarni ko'rsatamiz. Quzuqlari toza ekan, faqat yon tomondagi ikkita eshikda qirilgan joyi bor ekan, o'sha joyini kraska qilishgan. Mana shu yerda qirilgan joylarni kraska qilishgan, ichkariga o'tmagan do'stlar. Quzuq toza ekan. Aka, motorlar qanday? Motorlar. Xarajati yo'qmi? Konditsionerlari bormi? Nima azobi? Muzdek yurishadi. Konditsionerlari ham bor do'stlar. Yozda. Bitta aybi shu yerda qirilgan joyini kraska qilingan. Moypoy yemaydi. Balonlari o'rtacha, mana. Demak, hali ancha yuradi. Metallari bor. Do'stlar, e'tibor berasizlar, dehqonning mashinamiz mana, temir metan balon. Zapaskalari ham yangi turibdi, yo'lda qolmaysiz, xudo xolasa. Orqa oynalar tonirovka, oynalar knopkada, polik bor. Aytganizdek, mana magnitofon, chixonlar taqilgan. Aybi yo'q mashinamizni qancha aytyapsiz? Bitta chiroy qilib, dehqoncha qilib bitta narx ayting. 85 aytyapti. Kami bor. Qancha savdo bo'ldi bermadik? 75 ga bermagan. 75 ga uydan. Uydan bermadik, naqdga. Yerdan bermadik. 75 dan chiqib so'rashadi-ya. Shunga qarab narxlarni. Qanday ekan u? Umid Rashidov. 75 dan chiqib so'rayverasizlar, telefon nomer 97lik 198 45 55. Qayerda mashina? Jarqo'rg'onda Nexia 2 avtomashinasi. Dehqonlardan mana shu raqamlarga telefon qilasizlar. 75 millionga uyda ham, ish yerda ham berilmayapti. 75 dan chiqib so'rayapsizlar. Naqd variantga yo'qmi? Faqat naqdga. Bo'ldi, variantga yo'q. Nexia 1 avtomashinasi 2006-yilda ishlab chiqarilgan, 2 ko'rib yurgan mashinamiz. Kraskalari bor. Qirloda, yabrada chirigan, korroziya bo'lgan joylarda kraskalar qilingan do'stlar. Super konditsionerlari bor, orqa oynalar tonirovka bo'lmagan, balonlar holati. Umid Rashidov. Mana balonlarning holati. Metani bormi aka? Temir metan balonlari bor orqada. Mashinada holati juda zo'r. Xo'p, boshlaydi. Motorlarda rasot yo'qmi? Motor qilingan aka. Motor qilingan, moy yemaydi, xadoylari chotki. Xadoy qilingan motor bo'ldi. Bo'ldi. Don Nexia 1 konditsioner bor mana shu yerda. Salni petnachalari bor. Hozir yurganini ko'rsatamiz, salon holatini. Xo'p, apshikalar alkantara bo'lgan, rezinlari bor. Orqa holati. Magnitofon bor. Buni yurgani ko'rishingiz mumkin. Endi narxlarini so'raymiz. Agar narxlar ma'qul kelsa, telefon nomer qoldiriladi. Aka, qancha baho qo'yapsiz mashinaga? 65 deyapsiz. Qancha savdo bo'ldi? 50 ga bermadik. Naqd variant. Naqdga varianti yo'q, ha? 1 so'm yetmasa-chi? Bir oy. Bo'ldi. 10 million, 5 million yetmasa, bir oylar kutiladi. Telefon nomer? 93. Xo'p. 763. Aha. 33 35. Qayerda mashina dedik? Sherobod tumanida Nexia 1 avtomashinasi.
Agar narxlar ma'qul kelsa, mana shunday Nexia 1 izlab yurgan bo'lsangiz, telefon nomer ishlab turadi, albatta aloqaga chiqishingiz mumkin.